Всем привет, men qadrli любимчиklarim, sizlar bilan toza havoda GRVM qani ketdik o'rtoqlar, sizlar bilan Toshkentga ketishga tayyorlanamiz. Shu ko'ylagimni o'tgan yili rosa ko'p kiyardim, bu yil biror marta ham kiymabman. Davaychi shu ko'ylagimni kiyaman dedim. Yengilgina alay hop deb buni ham kiyib oldim. Boshim qaranglar, necha kilo narsa bor ekan, shu boshimda zo'rg'a ukladka qildim. Ukladka qilish bilan qiyin o'rtoqlar. Kim yengil, oson ukladka qilishni bilsa kommentariyada yozib ketinglar. Soch kalta qizlar ko'p-ku axir. Bigujilar bir amallab sochimdan oldimda borib sochim bitta tarsam qaranglar qanaqa asalcha turibdi. O'zim sevib qoldim sochim bor ekan, aksessuarlarimni taqolit dedim. Birinchi ikkala qulog'imga vop qilib yurakchalik zirayim taqdim, keyin qo'limga uzuvlarim taqdim. O'rtoqlar, nimagadir men ishyapman bor. Nimaga odam ishadi? Shuni kommentariyada ham yozib ketinglar. O'zidan-o'zi uzuklarim qo'limga sig'mayapti yoki taqqandan keyin chiqmay qolyapti. Avval unaqa bo'lmasdi. Oyog'imga oq krossovkam kiydim, shu sumkacham tutdim va men Toshkent sari yo'l oldim. Sizlar yaxshi ko'raman, qadrli любимчиklarim. Bay bay.